9. qism. Hud alayhissalom qissasidan olinadigan ibrat va foydalar. 1. G'urur, noshukurlik, o'z kuchi bilan maqtanish va berahmlik yomon oqibatlar hamda ko'ngilsiz natijalarga olib kelishi. Ushbu qissada ko'rishimiz mumkinki, Hud alayhissalom qavmlari o'z kuchiga ortiqcha baho berib, kibr-manmanlik qilar edilar va kuch quvvatda bizlardan zo'rroq kim bor derdilar. Fussilat surasi 15-oyat. Hamda o'z payg'ambarlarini inkor qilib, manmanlik bilan sening vaz nasihat qilishing, vaz qilguvchilardan bo'lmasliging bizlar uchun barobardir. Shuaro surasi 136-oyat deb aytardilar. Bu g'urur va takabburlikning natijasi Alloh taolo ularga kuchli bo'ron yuborib, halok qilishi bilan yakunlandi. 2. Alloh taolaning ne'matlarini bandalariga doimiy tarzda eslatib turish va Allohga shukr qilish, to'atda bardavom bo'lish bilan bu ne'matlarning ko'payishini bayon qilish. Quloq tut. Hud alayhissalom Alloh bergan ne'matlarni qavmlariga eslatib o'tadilar. Va sizlarni o'zlaringiz biladigan ne'matlar bilan qo'llagan, siylagan zot Allohdan qo'rqingiz. U sizlarni chorva hayvonlari va o'g'illar bilan, bog'lar va buloqlar bilan qo'lladi-ku. Albatta, men sizlarning ustingizga ulug' kun, qiyomatning azobi tushishidan qo'rqurman. Shuaro surasi 122-125-oyatlar. Hud alayhissalom yana bunday dedilar: Ey qavmim, Parvardigoringizdan mag'firat so'rangiz. So'ng unga tavba tazarru qilingiz. Shunda u zot ustingizga osmondan yomg'ir quydirar va kuch-quvvatingizga yana kuch-quvvat qo'shar. Jinoyatkor, gunohkor bo'lgan holingizda mening da'vatimdan yuz o'girib ketmangiz. Hud surasi 52-oyat. Shuningdek, Hud alayhissalom qavmlariga chiroyli nasihatlar qiladilar. Ba'zan targ'ib, ba'zan esa tarhib yo'li bilan. U qavmlarga haq yo'lga ergashish boyliklari, quvvatlari, tinchliklari va baxt-saodatlarining ziyoda bo'lishiga olib kelishi, aksincha, haq yo'ldan toyilish va yuz o'girish baxtsizlik, faqr, zaiflik va halokatga sabab bo'lishini bayon qilib o'tadilar.